alaykum. Kechirasizlar. Ohummadali qishloqqa keldikmi? Keldilar. Hali uzoqmi? Ana shu. Qanday boriladi uylariga? Ular qolib kelsalar, men borib qo'yaman uyiga. Uylariga borib qo'yasizmi? Mana bo'yatiring. Mayli, chiqib bizdan olib borib qo'yinglar uylarigacha. Alta bilib qo'yaylik. Otam mana hayot qiziqdi endi. Ba'zan shu kutilgan narsalar bo'lmaydi-da, to'satdan kutilmagan narsalar bo'ladi. Oxunakan yoshli paytlarda sizlar san'atkor bo'lmagansizlar, shu san'atkor bo'lishini o'ylamagan bo'lsangiz kerak, to'g'rimi? To'g'ri. Ana shu san'atkor vaqtlarida mana undaqangi borib-di, undaqangi qilib yurardi. Mana ota-onasi o'sha qabristonga itarib tashlagan, qabriston chuqurga yig'lab kelgan. Uni akasi yupatib ostaga, ertasiga og'ilga qamagan. Ana shunaqa bo'lib yurdi. Ha, ana shunaqa bo'lganda bu ish qo'zakandi, men tortib berardim qildan qilib. Mana shunday bo'lib, yo'q peshonasida bor ekan, mana nima deyman, harti so'lib hammaga donga ketdi balani. Demak, gapingizdan bu onamlar shu xohlamagan ekanlar-da san'atkor bo'lishini. Nimaga xohlamaganingiz? Yaxshi ko'rardim o'zim yoshligimda. Assalomu alaykum. Yaxshi yursiz. Ona aytuvani Komiljon otani yozibdi, yaxshi, ha, kelinim. Kelib o'tirasiz. Komiljon otani yozibdilar, ashula qilsa-ga o'zim havas qilganman. San'atkor bo'lish. Ha, san'atkor bo'lishdi. O'zim yaxshi ko'radim, yoshligidan o'g'il bo'lib, shunaqani havas qilib keyin. Hozir sizlar birga turasizlar? Ha, bir bitta turamiz hammamiz. A hozir oxunaka shu kasbimni tashab dehqonchilik bilan shug'ullanaman degan bo'lganlar. Endi bunaqa demasalar kerak. Shunaqa deb qolsalar nima der deylar? Yo'q, yo'q. Ha? Kolxozchi bo'lib, kolxozchi o'lib boqib qata qilyapman. Ketma chopaverib. Oxunakani hozir butun respublika taniydi-da. Bu taniydi. Bu sizlar uchun bir faxrlanarli bo'lsa kerak, xursand. Juda kerilib yuramiz ko'chalarda, kekkayib olib. Oxunani ancha munchaga gap bermaymiz. Ha, to'g'ri-da. Oldim unaqa emasmi deysiz? Ha? Oldim unaqa emas. Yo'q, yo'q. Oldin endi kolxozchi bo'ynimiz qisiq yurar edik. Endi juda taltaymiz, saltayib ketganmiz. Albatta endi o'liz tufayli, o'lizdan faxrlanib yurasiz-da farzandingiz yutuqlarida. Bir joyga qo'yib, tiyakan deb yerga o'tkizmaydi, tomga o'tkizib qo'yadi. Shu bizda nafaqat ota-onamiz, umrlari ham o'sha ko'zlar ko'rgan dalalarda o'tgan. Qolaversa o'sha ham qishloqlarimizni ham umri mana guvohi bo'lgandirsizlar hammalari shu daladan vaqtlari bo'lib shu tomonlarga kelib ozgina dam olishga vaqtlari yo'q. Sizni hozir teletomoshabinlar tushunmasligi mumkin, sizni Shoh Mardonda deyishgandi. Biz Oxunjon Madaliyevni shu yerda uchratdik. Bugun bir ikkita do'stlar bilan bir aylanib dam olib ketmoqchi bo'lib chiqqandik. Siz hozir qishlog'ingiz, ham qishloqlaringiz haqida mehr bilan, muhabbat bilan gapirishingizni eshitib turib, yana bir narsa xayolimga keldi-da. Menimcha odam qay darajada tanilmasin, qay darajada mashhur bo'lmasin, uni avvalo taniydigan, avvalo tan oladigan o'zini yurti, o'zini joyi bo'lsa kerak. Albatta. Menimcha bu qo'shiqchilikka bizni meni yetaklagan shu menimcha shu mehnatkash xalqimiz deb o'ylayman, chunki mani ham boshimdan shu kunlar o'tgan, yoshlik davrimizdan shu dalalarda o'shitlarga paxta terib, qurtlarga bag olib kelib, mashinaqa o't tashib, shunaqa bo'lib kunlar o'tib, menimcha shuning uchun Bobo dehqon, Muhammad Yusuf she'ri bu o'ylaymanki, shu ataylab shu bizni ham qishloqlarga yozilganday. Oxunjon aka, yana bir savol tug'ilib qoldi hozir. Siz o'sha yurgan paytlaringizda siz uchun qiziqroq bo'lsa kerak, juda bo'lmasa yashirin holda bo'lsa ham o'ylaganmisiz, bir vaqtlar shunaqa mashhur qo'shiqchi bo'lib ketsammidi deb o'ylaganmisiz? Yo'q. Qo'shiq aytishni orzu qilardim u paytlarda. Ozroq rasm chizib yurardim. San'atga, tasviriy san'atga qiziqishim bor edi. Lekin men xayolimga ham kelmaganki, o'sha shunaqa shaharlarni, Toshkentdagi shaharlarni, boshqa-boshqa shaharlarni ko'rib qo'shiq aytishni orzu qilganman. Qo'shiqchi bo'lishni ham orzu qilganman, lekin bunchalik bo'lishni menimcha o'ylamaganman. Shu xalqimizga rahmat, shular qo'shiqlarimizni eshitib shunchalik darajaga bizni olib
olib chiqib qo'yganim shu xalqimiz deb o'ylayman. Masalan, 3-4 yil o'tgandan keyin shu bir vaqtlar 90-yillar Oxinjon Madaliyev davri bo'lganda, u zo'r bo'lgan bir paytlar degan narsani eshitib qolishdan xavotirlanasizmi? Juda ham ajoyib savol bo'ldi. Menimcha hali meni ijodim mana endi shu o'zimni bilishimcha shu 90-yildan endi boshlandi deb o'ylayman. Endi haqiqiy ijod yo'liga, katta yo'lga qadam qo'ydim. Bundan buyog'i endi mehnat qiladigan paytimiz endi keldi deb o'ylayman. Tasavvur qilinglik, hozir siz san'atkor emassiz-da, san'atkor bo'lmay qolsangiz-da, unda qaysi kasb tanlagan bo'lardingiz? Qishloqda yashagan bilan juda katta-katta narsalarni orzu qovaradi. Yigitlar, qizlar bor. Unaqa kasbni egallamoqchi bo'ladi, bunaqa kasbni, lekin sharoiti bo'lmaydi, iloji bo'lmaydi o'sha o'qishga, shaharga borishga. Endi men ham balki sharoitimga qarardim. Balki ota kasb qilarmidim, balki o'sha ham qishloqlarim qatori yana o'sha paxtazordan ajralmasdan yurarmidim. Endi buni xudo biladi, nima. O'zingiz qayerda ishlaysiz? Men shu o'zimizni Oltiariq rayonida 20-chi hunar texnika bilim yurti bor shu yerda. Badiiy rahbar bo'lib ishlayman. Bu yerda ham juda ko'p talantlar bor, yoshlar bor. Ishonchingiz komil shularni yaxshi qo'shiqchi bo'lishiga, lekin qishloq sharoitida juda ham qiyinda shu. Umuman Farg'ona vodiysi juda ham san'atchilarni o'chog'i deb ustozlarimiz aytgan.